Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar, barcha teletomoshabinlarimizga kech xayrli bo'lsin. O'zbekiston 24 telekanali jonli efirda o'z dasturlarini davom ettiradi. Biz barcha-barchaga yaxshi kayfiyat tilaymiz va ayni damlarda studiyamizga, mo'jazgina bog'imizga yana bir mehmonimizni taklif etganman, ularni tanishtiraman. O'zbekiston xalq artisti Yoqub Ahmedov. Ustoz, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mo'jaz bog'imizda ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Mene xursandchiligim maçsa hiç. Men bu bog'ga kelib hayron qolyapman. Bu O'zbekiston tiliga nesi O'zbekistondagi Toshkentdagi eng chiroyli joyda o'ziga boqqa o'g'ir ekanda. Arjiydi. Albatta, albatta. Bugun shu narsani alohida bir xursand qilib, xursand bo'lib aytishimiz mumkinki, sizni O'zbek san'atiga qo'shgan hissangiz juda ham katta. Buni har bir inson biladi, chuqur his etadi. Shu nuqtai nazardan olganda, san'atkorlarni har qanday vaziyatda, har qanday bir paytda, har qanday bir davrda o'zini bir mas'uliyati bilan, o'zini bir burchi bilan mana shunday bir sobit bo'lib xizmatlarini ayamay kelgan va mana shunday nima deydi, sizni bugun bog'imizga, mana studiyamizga taklif etganimizdan maqsad ham shuki, sizni aytar so'zlaringiz, siz bilan bir samimiy suhbatimiz albatta har bir teletomoshabin uchun juda ham qiziq va shu bilan birgalikda yetishib kelayotgan yosh san'atkorlar uchun qaysidir ma'noda bir mahorat maktabi vazifasini o'taydi desak mubolag'a bo'lmaydi. Avvalo sizni kayfiyatingiz bilan qiziqmoqchiman. Kayfiyatingiz qanday endi? Alo. Boshqacha bo'lish ham mumkin emas. Chunki men O'zbekiston atalmish bir qasrda yashayman. Shunday. Tinchlik qasrida, to'kin sochinlik qasrida. Bu qasr dunyoga mashhur qasrdir. Ko'p mamlakatlarga u ibrat oladigan mamlakatdir, qasrdir. Shunday. Shu mamlakatning fuqarosiman. Shu mamlakatning artistiman. Milliy teatrda ishlayman, ijod qilaman mana necha yillardan beri. Boshqacha bo'lish ham mumkin emas. Chunki bu yurt ulug'lar, buyuklar yurti. Jahonga eng ko'p daholarni bergan yurtdir. Shunday. Shuning uchun ham har doim bu yurtdagi har bir insonning kayfiyati a'lo bo'lishi tabiiydir. Vaqti. Shukronalik. Shunday. Yurt uchun, xalq uchun shukronalik. Mana shu mamlakat uchun shukronalikdir. Rahmat. So'raganingiz rahmat. Ustoz, sizni mana shunday paytlarda umuman atrofimizdagi qaysi bir unsurlar ko'proq ilhomlantiradi sizni? Keling shu haqida gaplashsak. Meni ko'p ilhomlantiradigan ilhomim avvalambor vatanım. Bana şimdi güzel vatan. Ondan keyin şu vatanda istikamat kılıçı halk. Aynıysa Özbekim iborlik, etiqodlik halk. Endi O'zbekiston jahonga ma'lum va mashhur deymiz. Haqiqatan ham shunday. Shunday. Kulib otar tong ustidan otayotganda. Mamnun boqar oy yurtim ustidan o'tayotganda shunday go'zal yurtdan umid uzib ketolmay yig'lab botar quyosh har shom botayotganda. Qanday ajoyib satrlar. Qarang, bu O'zbekiston haqida. Mening vatanim haqidagi satrlardir-da. Men har doim aytaman, bu mamlakatda yashash har bir inson uchun baxt saodatdir, ayniqsa san'atkorlar uchun. Hali aytib o'tdim, men milliy teatrda mana necha 10 yillardan beri shu yerda ijod qilaman. Bu teatr o'zbegimning otaxon teatri. Bu teatrda necha o'zbek avlodlari spektakllarni ko'rib tarbiya olgan. Shu ma'naviyat o'chog'i, ma'naviyat markazidir. Va bu doimo xalq xizmatidir. Shunday. Va insonlarning duosini olgan aktyorlar shu yerda. Juda ko'p joylarda bo'lamiz. Qishloqlarda bo'lamiz. Mehnat yoshlar bilan uchrashamiz. Va bir onaxon kelib shunday boshingizni silab, borlig'ingiz uchun rahmat deganda bekorga
artist bo'lmagan ekanmiz. Bekorga milliy teatrning ijod qilayotgan deganda ijod qilyapsan qilganimizdan albatta mamnun bo'lamiz. Mana yaqinda biz teatr rahbariyati bilan viloyatlarda bo'ldik. Shu viloyatlarda shu teatrning filiallarini ochib keldik. Shu teatrning yoshlarini tarbiyalab keldik va ularga bir maktab tariqasida dars berdik. Mana qarang, shogirdlar ham albatta bugun yetarlicha, albatta shogirdni ko'p ziyon qilmaydi, chunki sizdek ustozlardan ta'lim olgan shogird albatta ertaga o'zbekning zabardast san'atkori bo'ladi. Va shu nuqtai nazardan olganda takror aytishga biz charchamaymiz, siz o'zbek millatini zabardast bir san'atkori sifatida juda ko'p yillar davomida mana xizmat qilib kelyapsiz o'zbek millatiga va shogirdlaringiz ham bugun safi ancha keng, ularga ham maslahatlaringizni aytib o'tganimizdek o'sha sir asrorlarini, to'g'rimi, san'atni o'rgatib kelyapsiz. Biz milliy teatr jamoasi doimo bir yig'ilishimizda aytamiz. Aziz yoshlar, xalq yuzi, xalq ko'zi sizlarda. Shunday ishlanglarki, shunday o'zingizni tutinglarki, xalq sizdan rozi bo'lsin. Men palonchi ekanman, men pistonchi ekanman, men rolni o'ynayman, men bu rolni o'ynayman deb burningiz ko'tarilmasin. Mana shu qadamingizni bosgan joyingizga ehtiyot bilan bosing. O'shanda siz xalqni hurmatida bo'lasiz. O'shanda siz mayli unvonlar olasiz. Mashhur bo'lasiz, faqat kamtarinlik, kamtarinlik, kamtarinlik. Shu Erkin akamni bir shu kamtarinlik to'g'risida voqeligimni she'rlar yodimga tushib ketdi. Garchi shuncha mag'rur tursa ham piyolaga egilar choynak. Shunday ekan manmanlik nechun, kibru havo nimaga kerak? Kamtarin bo'l hatto bir qadam o'tma g'urur ostonasidan. Shuning uchun piyolani inson o'par doim peshonasidan. Mana Erkin Vohidov va o'zbek haqida yozilgan mana shunday misralardir. Albatta, bunday misralarni o'qiganda, bunday she'rlarni inson o'qib, nafaqat o'qib, qalbidan, ko'nglidan bir o'tkizganda bir o'zbekligidan faxrlanib ketadi inson, to'g'rimi? O'zbek bo'lib tug'ilganidan faxrlanib ketadi, to'g'rimi? Men yana bir she'r yodimga tushib ketdi. Ey ona tabiat, o'tinchim senga, meni go'zallikdan begona qilma. Yo'l ber, quvvat ber, ishonch ber menga, ammo qanotimni bir doda qilma. Agar go'zallikdan begona qilsang, ko'zlarim ko'r bo'lib yingtingan yurak bar. Agar qanotimni bir doda qilsang, kurassiz, parvozsiz kimga kerakman? Hammamiz bitta qanotmiz. Shunday. Mana shu yurtning qanotimiz. Shu yurtning otasi bo'lmiş prezidentimizning qanotimiz. Bizga ishonadilar. Bizga suyanadilar. 34 milyon xalqning har birini boshini silaydilar va shu tinchlik bo'lsin yurtimda, xotirjamlik bo'lsin yurtimda, dasturxonda to'kin sochinlik bo'lsin deb doimo jonlari xalaktur. Biz muhtaram prezidentimizga sog'lik, salomatlik, omonlik tilaymiz. Shukrsiz. Shunday, mana so'z ochdingiz. Tinchlik haqida, shukr haqida. Biz bugun xursand bo'lib aytishimiz kerak. Xalqimiz tinchlikni qadriga yetadigan xalq. Xalqimizda shukr bor, shukronasi bor xalq. To'g'rimi? Keling, mana shu shukr haqida ozgina gaplashamiz. Men hali yoshlar to'g'risida gapirdilar. Doimo biz ularga aytamiz. O'g'lim, qizim, shukr qilib yashagin. Shukronalik bilan yashagin. Mana shu o'zbekning shukr qilishda katta bir gap bor. Albatta, albatta. Avvalambor shukr qilishga u
Qanday qilib shukr qilmaslik mumkin shunday mamlakatda? Shuni ayting, shuni ayting. Qanday qilib shukr qilmaslik mumkin sening tinchligingga, dasturxoni to'kin sochligingga, bir-birimizdan axir birgalikda mana shunday bo'lib buyuk yurt buniyot ekanimizga qanday shukr demasdan yashash mumkin? Beadad va behisob shukr. Bugun yana shundan xursand bo'lamizki, xalqimiz mana shunday vaziyatda bir-biriga shunday bir qo'l beryaptiki, bir musht bo'lib, bir kuch bo'lib, bir nuqtada birlashyaptiki, bu albatta har bir millatning millatligi, har bir insonning insonligi va xalqimizning donishmandligidan dalolat. Bugun qarang, qancha-qancha saxovatli insonlarimiz maylida ozgina bo'lsa ham bir-biriga mehr-muruvvat ko'rsatyapti, bir-birini o'sha eshigini qoqib, "Holingni" deb so'rayapti. Bu ani ayni o'zbekka xos urf-odat, o'zbekka xos qadriyat. Va hech qachon o'zbek kam bo'lmaydi. Bunga iymonimiz komil. Va hech qachon o'zbek yuqori cho'qqida yuradi. Bunga iymonimiz komil. Mana shu buyuk yurtni buriyot qilayotgan o'zbek doimo hammaga, hammaga ibrat bo'ladi. Bunga ham iymonimiz komil. Shunday, shunday. Mana o'zbekni buyukligi haqida gapiryapmiz. Endi kelajagimizni tasavvur qiladigan bo'lsak, albatta bugun yetishib kelayotgan yoshlarimizning qo'lida. Ularni salohiyati, ularni bilimi, ularni aqli va zakovati bugun qanchalik mukammal bo'ladigan bo'lsa, mana shunga qarab O'zbekistonning ertangi kuni belgilanadi. Va biz xursand bo'lishimiz kerak. Doim har bir suhbatimizda takror-takror aytyapmiz. Bugun juda katta kuch bor bu borada. Juda katta O'zbekistonda potensial bor, chunki 60% dan ko'p yoshlar tashkil etyapti. Albatta yoshlar. Yoshlarda. Bu katta kuch. Shunday. Bu kelajak, bu buyuklik, bu ulug'lik. Mana shu yurtning bular egasi, Xudo xolasi egasi va doimo ota aytadilar. Shavodik aytadilar, men sizlarga ishonaman. Sizlar mana shu yurtning Xudo xolasi, Xudo xolasi buyuklikka ko'taradigan insonsizlar va sog' bo'linglar baxtimizga, omon bo'linglar deylar. Yoshlarimizga qarata. Albatta, yoshlarimiz bugun shunday bir mas'uliyatni his qilishlari kerakki, avvalo qaysi bir alloma, donishmand bir insonlarni avlodi ekanligini his qilish kerak. Qarang, sanasak Navoiy, sanasak Bobur, sanasak Biruniy, Ibn Sino, Amir Temur, mana qarang, yaqin kelajakka qarasak ham ne-ne buyuklarimiz bor. Biz ularni bugun avlodimiz, ularga o'rnak munosib bo'lishimiz kerak. Albatta, va doim biz aytamiz. Navoiy dunyoda bitta. Shunday. O'zbek. Shohran Amir Temur, Temur dunyoda bitta. Bu o'zbek. Bobur Mirzo, Nodira begim, Ambaratullar, bular o'zbek. Shularga ergashinglar, shulardan ibrat olinglar va sizlar ham shunday mehnat qilinglarki, sizlarni ham nomingiz tillarda doston bo'lsin deymiz. Qarang, qarang. Buni Navoiy haqida gap ochdik. Navoiyni bugun butun dunyo o'rganyapti-da, qarang. Hali Navoiy ijodini dengizdan bir tomchisini butun dunyo o'rganyapti, qarang. Bu o'zbek millatiga berilgan katta bir boylik Navoiy. Shunday qabul qilishimiz kerak. Va qaysi bir katta shoirga haykal qurilgan o'zga yurtda? Navoiy bobobning haykallari. Mana qarang. Qarang. Qaysi bir yurtning uyg'un ulug'ini, buyug'ini Birlashgan Millatlar Tashkiloti nomini tilga olinadi. Hazratim Alisher Navoiyni. Bu o'zbek bizni. Biz shu bilan mag'rurlanamiz. Shu bilan quvonamiz va har doim hali aytganimizda yoshlarga o'rnak olinglar, o'qitinglar deymizlar. Albatta, albatta. Bugun mana karantin payti barcha o'quvchilar uyda, barcha o'quvchilar ota-onalarini bag'rida va shu o'rinda bir narsani aytib o'tishimiz kerak. Efir ortida ham siz bilan bu haqda gaplashdik. Bugun farzand bilan ota o'rtasidagi munosabatlar, farzand bilan ona o'rtasidagi munosabatlar, to'g'rimi? Oilani jipsligi nuqtai nazaridan juda bir yaxshi muhit bo'lyaptiki, bu ham bir qadriyat, oila bu juda muqaddas qadriyat va mana shu qadriyatni haqiqiy qadriyat ekanligini, juda bir boshqacha bir holat ekanligini bugun har bir oila tushunib yetyaptiki, buni ham bir xursand bo'lib qabul qilmasdan ilojimiz yo'q, to'g'rimi? Har qanday sharoitda ham oila qadriyati haqida gaplashaylik. Har qanday sharoitda ham
O'zbek bolasiga tarbiya beradi. Shunday. O'zbek bolasiga aytadi ki, sen ulug' millatsan, büyük millatsan, sen o'zbeksan, senin yurting, senin milletin dünyaga mashhur millat. Shuni sen asrab qolgin. Mana hozir uydamiz, ko'pchiligimiz uydamiz. Yani sharoit shunday taqozo etyapti, uydan chiqmayapmiz va meni atrofimda farzandlarim, nabiralarim o'tqizib qo'yib boboni maslahatini olishadi. Shunday. Boboni so'zlarini tinglashadi va shularga sekin quloqqa quyib boraman. Kimligini, qanaqaligini va qanday bo'lishingni, qanday millat ekanligini unutmagin deyman va doim qo'lingda kitob bo'lsin. O'qishyapti. Mana atrofimda 4 tana beram uyda. Farzandlarim uyda. O'qishyapti. Men ham shu qo'limda kitob bular kattadan ibrat oladi albatta. Albatta, albatta. Albatta kitob. Kitob bu ma'naviyat. Kitob bu endi najot ilmda, shunday najot ilmda. Bugun farzandlarimizga mana shunday ilm bilan tarbiya berar ekanmiz. Ilm bilan ularni o'sha tafakkur olamini boyitar ekanmiz. Ertaga ular kam bo'lishmaydi. Ular buni tushunib yetishi kerak va sizdek bobolarni nasihatlari, farz nasihatlari juda ham asqotadi, to'g'rimi? Eng yuksak tuyg'ular tilayman sizga. Eng shirin orzular tilayman sizga. Gul bulbul gulzorlar tilayman sizga. Hech so'nmas bahorlar tilayman sizga. Kamalak kamollar tilayman sizga. Beg'ubor osmonlar tilayman sizga. Ilohim, O'zbekistonimning osmonida tinchlik quyoshi, do'stlik birodarlik quyoshi, to'kil sochillik quyoshi porlab tursin va o'zbekning va shu yurtda istiqomat qiluvchi har bir insonning xonadonida shu quyosh porlab tursin. Sog' bo'ling, sog' bo'ling. Mana yana bir narsani bir quvonch bilan aytishimiz kerakda, bugun shunday bir eslashimiz kerak bo'lgan jihatlardan biri, O'zbekistonda 4 ta fasl deb oladigan bo'lsak, 4 ta fasl ham mukammalda, qarang. Yoz desak yozligini qilyapti, bahor desak qarang qanday ajoyib tabiat. Bundan ilhomlanmasdan, bundan xursand bo'lmasdan hech bir bir toshbag'ir insonni ham ko'ngli erib ketsa kerak deb o'ylayman. Marhamat. Allohimni o'zga bergan, o'zbekka bergan marhamatida. Va haligi aytganimizdek, shunga munosib bo'lishimiz kerakda, qadriga yetishimiz kerakda va doim shukronalik. Shukr. Kuningga shukr, soatingga shukr, daqiqangga shukr deyishimiz kerak, albatta. Mana bugun aytib o'tyapmiz, karantin sharoitida har birimiz sog'lom turmush tarziga amal qilishimiz kerak, to'g'rimi? Avvalo inson o'zi o'zini sog'lig'i uchun shaxsan javobgarlik hissini tuysagina u o'sha oilada mustahkam sog'lik bo'ladi, yaxshi muhit shakllanadi va shu nuqtai nazardan siz mana nabiralaringizga bugun maslahatlaringizni ayamayapsiz, to'g'rimi? O'zingiz ham uyda o'sha hovlida bo'lsa maylida ozgina bir mashqlar qilib turibsiz, to'g'rimi? Albatta. O'zi mana aytaman, 5-6 kundan beri uydaman. Hech qayerga chiqmayapman. Telefonlar bo'ladi. Do'stim, og'ayni, keling bir o'tiraylik. Bu joyga chiqaylik. Rahmat. Iltifotingiz uchun rahmat. Lekin hozir men uydaman. Shunga vaqt taqozo etyapti. Shunga rahbariyat taqozo etyapti. Uyda o'tiringlar, yurtni o'ylanglar, o'zingizni o'ylanglar, xalqingizni o'ylang, oilangizni o'ylang, bolajoningizni o'ylang deb bizga maslahat berishyapti va men shu maslahatdan chiqmasdan uyda o'tiribman. Va sog'lom turmush tarzini ahamiyati juda ham katta bugun, chunki tasavvur qilaylik, har bir fuqaro uyda o'tiribdi va ma'lum bir ma'noda jismoniy imkoniyatlardan cheklanyapti va bunday paytlarda har bir oila o'zi bir qarorlar qabul qilish kerakki, prezidentimiz ham doimo aytyaptilar, kuyunchaklik bilan farzandim o'qigin, ilmdan to'xtamagin, jismoniy mashqlarni qilgin. Bu albatta ertamiz uchun bugun qo'yilayotgan albatta poydevor. Albatta.
Albatta. Shunday mi? Albatta. Endi sog'lom bo'lsangiz, o'zingiz uchun ham, oilangiz uchun ham, yurtingiz uchun ham, ishxonangiz uchun ham bu katta boylikda. Albatta, katta boylikda. Nima? Shunday kishi hovliga chiqib, ikkita gantelni olib ko'tarding, 15 minut mashq qilding. Senga bu tetiklik baxshida edi-ku. Kuni bilan kayfiyatingni yaxshiladi-ku va nabiralar sendan ibrat oladi. Sog'lom turmush tarzi. Albatta. Shifokorlarimizning zahmatli mehnatlarini aytmaysizmi, qarang? Oy, endi ta'zimlaymiz. Tashakkurimizni doimo ularga izhor etamiz. Bular hali akalarimizga fidoyi insonlar. O'zini o'ylamaydi, meni o'ylaydi. O'zini o'ylamaydi, meni oilamni o'ylaydi. Meni nabiramni o'ylaydi. Xalqni g'amini yedi. O'zlari qanday qiyinchiliklarga duchor kelibsalar ham xalqni g'amini yeyishyapti. Tashakkur sizlarga, rahmat sizlarga. Mana yana bir narsani aytib o'tishimiz kerak, ustoz. O'zbekistonda bo'layotgan bunyodkorlik ishlarini qarang. Bir zum to'xtab qolgani yo'q. Har bir hududda katta-katta bir sitilar qurilyaptiki, bu O'zbekistonni dunyoga bo'y cho'zayotganidan dalolat. Tenglar ichida teng davlat bo'lishga harakat qilayotganidan dalolat, to'g'rimi? Bironta bir jabhada ish to'xtab qolgani yo'qmi, qarang? Shak shubhasiz. Bu davlatimiz rahbarini odilona, oqilona ish olib borayotganliklaridan. Mamlakatda mamlakatda ish to'xtamaslik kerak. Har qanday sharoitda ham odam mehnat bilan mashg'ul bo'lsa, har qanday kasallikni yengib o'tadi. Bunga ham iymonimiz komil. Faqat to'g'ri aytdingiz. Mana men teatrga o'tishda shu qurishlarni ko'ravanda. Mavrurlar abadda. Qancha-qancha binolar qad ko'taryapti. Qancha-qancha bog'lar bunyod etilyapti. Qancha-qancha xalqni g'amini yeb insonlar sal mazasi qolsa kasalxonalar bunyod etilyapti. Bu hammasi xalq uchun. Shunday. Inson uchun. Shunday, shunday. Mana suhbatimiz ham o'z poyoniga yetyapti bir. Xulosa kutamiz sizdan. Sheriy bo'lsa yana ham xursand bo'lamiz. Men sizga olamning chiroyin beray. Farakning yulduzin va oyin beray. Jahondagi 7 mo'jizada ham jonfizo jabiki musiqani ham sizga hadya etay. Samo yulduzlarin barchoq qilib yo'llaringizga tiray, quyoshni eritib yaroqlaringizga suray, tog'lardagi buxor, daryodagi sho'xlik, dunyodagi bor go'zallik va ulug'lik sizga bo'lsin. Neki desangiz qo'l ko'ksimda, xizmatingizda bo'lay, buning evaziga sog' va salomat yursalaring bas, boshqa hech narsa kerak emas. Ustoz salomat bo'ling. Rahmat. Sog'lik, salomatlik tilaymiz. O'zbegimizni mana shunday zabardast san'atkorisiz, hech qachon ko'z tegmasin. Doim sog' bo'ling. Ijodiy ishlaringizda muvaffaqiyatlar tilaymiz va mo'jazgina bog'imizga yana taklif etsak, rad etmaysiz degan umiddamiz. Sizlarga rahmat. Hozirgi mana shunday sharoitlarda o'zbegimning mayli shifokori, san'atkori, olimi, o'qituvchisi, muallimini shu yerga taklif etib, ikki og'iz bularni dil niyatini xalqqa yetkazganliklari uchun sizlarga ham tashakkur. Ishlaringizda muvaffaqiyat. Rahmat, ustoz. Salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Hurmatli teletomoshabinlar, barcha-barchaga yana bir bor kech xayrli bo'lishini tilab qolamiz. O'zbekiston 24 telekanalidan uzoqlashmaysiz. Biz esa dasturlarimizni davom ettiramiz. Bizda qoling.